doktorlar yo ağla yo bağla boladı deb etişkende juda özümde hatta jerlikke tüşkende boldum. Ortaklarımla oynayış sağlanan, ortaklarımla ders kırış sağlanan. Hatta adam düşmanı geyem, rava kurmaydı tabi tarttı. Çünkü bundan bir yıl aldığından bir takımın içinde yapıp gidip oldu. Kasadan tezirak sağlayıp çıkıp yetiştin. Fakat yine hani mablağın bu sen bu kasallıkka yetmez eke. Lekin ko'p narsa mumkin emas, taqiqlangan. Hech bola yemay qo'ydi umuman. Yotvordi, yurmadi ham. Oyoqlarida ko'karish paydo bo'lib qoldi. Isitmasi chiqib tushib, ashna bo'ldi. Menga og'da o'zimizga bo'lgan shunaqa kasal deb aytishmadi. Shekka kelganimizda doktorimiz chaqirib, bo'lgan oqqon kasal og'ir ahvolda deb aytdi. Oqqon kasalligini bilmas edim. Mana shu yerga kelib, Toshkent gematologiya bolnitsasiga kelib bildim. Bolamni shunchalik qilib oyoqqa turgizib qo'ygan doktorlarimizga kattakon rahmatlar aytaman. Doktorlar yo ag'li yo bag'li bo'ladi deb aytishganda juda o'zimda hatto jarlikka tushgandek bo'ldim. Men oddiy kasal deb o'yladim unda men ag'da. Bag'a kelganda endi har bor har xayollar o'tdi. Allohim yomon xayollar juda o'tdi. Tushlarimga ham kirdi. Allohim qayta ber deb iltijo qildim. Shunday balamni yo'qotib qo'yamanmi deb qo'rqdim. Kelganimizda yo'lda o'sha kelyap turganimizda tog' yoniga kelganimizda aya tog' yoniga kelganda bitta gap aytdim. Hech kimga aytmayasanmi dedi. Nima desam? Ey Xudo, meni kasalligim shu tog'larda qolib ketsin deb aytdim. Xudoim ko'ngliga solib qo'ygan kishi gapni gapirgan. O'rtoqlarimdan o'ynash sog'laman. O'rtoqlarimdan dars qilish sog'laman. O'qituvchilarimni sog'laman. Qon tahlillari yaxshi chiqmagan, shu bilan Toshkentga jo'natishdi shu yanvar oyida. Kelganda ham reanimatsiya bo'limiga tushgan, to'g'ri. Birinchi reanimatsiyaga kirganda kirgizishmadi eshik tagida. Issiq yig'lab o'tirgan kunlarimiz bo'ldi. Hech kimga ravo ko'rmayman degan bo'lsam, hech kim ilohim bo'lsa dard bilan qiynalmasin. Hech kim ilohim. Hatto odam dushmaniga ham ravo ko'rmaydi-da bu dardni. Yo, Xudoga shukr, shunchalik bo'lib qoldi. Xudodan so'radik, Xudo, avvalo Xudo, keyin doktorlarimiz tufayli shu darajada o'z yuradigan bo'lib oyoqqa turdi. Lekin qaytalab qolgan chatoq bo'ldi. Boshiga shu oyoqlari og'riydi, yelkasi, shu o'qidan turgandan keyin shu bo'yinlari og'rib qolyapti. Keyin maktabga borgandan keyin maktabdan ham juda charchab, xorigan kelaydi. Keyin biz Buxoroga olib boruvdik, qandaydir lekozga o'xshayapti deyishdi. Keyin bola umuman oyoqdan qoldi. 6 oy to'shakka bo'lib qoldi. Keyin qarshiga olib bordik. Umuman lechinalar umuman ta'sir qilmadi-da. Kechasi bilan keyin uyga olib 3-4 martalab ertalabgacha umuman uxlamasdi. Yig'laychi edi, og'riq bo'laydi. Toshkentga keldik, Toshkentga ham aravachaga olib kelgandik. Vaqtim ko'rib 83% bola lekoz ana qilishdi. Keyin yotib davolandik. Ancha juda og'ir ahvolga kelgan. Faqatgina qancha mablag'ing bo'lsa ham bu kasallikka yetmas ekan. Hech kim kasal bo'lmasin. O'zim kasallikni o'zim bildim. Ko'p narsalar qilishni xohlayman. O'ynagim keladi, maktablarga borgim keladi, bachalarga qo'shilgim keladi. Lekin ko'p narsa mumkin emas, taqiqlangan. Ota-onam uchun ko'p qiynalishdi, ko'rdim, bildim. Chindan sezib o'tiribman, lekin aytish qiyin. Trombalar tushib ketdi. Tishlardan, iziklardan, milklardan qonlar kelib, trombalar izladik, chakana izladik. 15 kunlab tromba izlagan yerlarimiz bo'ldi. Puldan ko'p qiynaldik. Oilaviy sharoitim og'ir. Bitta o'g'lim bor, u 12 yashardi. Hozir ham pulga muhtojmiz, kvartirada turibmiz, kvartira 1.5 million bo'lib ketgan. Bunga topsam kvartiraga topolmayman. Xo'jayinim yo'q. O'zim birovning
işini qıp kün görərdim. Hazır bunun altından heç yerə çıxalganım yox. Bizim üçün ən ağır payt şunu eşitdiyim vaxtım bu. Çünki bundan bir il oldundan bir də qızım şunday bu ketib qaldı. O qızım bu qolum kaltalıq qıldı. Mən özüm istədə olub yürə verib biz anca ötkizib qoyub ab ki biz bu yerə gəldik ki. Toshkentda ko'p pul ketib qolar, qaytib davolayman o'zim deb yura beribman u yoqda. Avvalo shu din tuzalib ketishin o'zimga ishonch topayapman. Ha, o'zim ham harakat qilaman. Hozir oldimga shuni maqsad qilib qo'yib olganman, shu kasaldan tezroq sog'ayib chiqib ketish uchun. Ishonaman, sog'ayib ketishimga ishonaman.